Juhud podshohining olov yoqqani va olov yoniga but o'rnatib, "Kimki butga sig'insa, olovdan omon qoladi", degani. Ko'r na fitna boshlamishdir it juhud. Katta gulxan yoniga qurdirdi but. Deb sig'ingay butga kim saqlaydi jon, yo'qsa otash qa'ridan qolmas omon. Tiymayin nafsi butun bilmay hudud, nafsi qo'zg'ab qildi paydo boshqa but. Barcha butlar onasi nafsu havo, but ilondir, nafs buti ajdaho. Toshu temir bo'lsa nafsi but sharor, har sharor suv birla o'chgay beqaror. Suv nechuk temir va toshni tinchitar, odam ikkovdan qachon tuymas xatar. Ko'zada but loyqa suv, sho'ru taxir, nafs barcha loyqa suvga chashmadir. Gar yasalgan but qaro selday yutoq, buttarosh nafsi erur tinmas buloq. Bitta tosh 100 ko'za xumni sindirar, lek chashma mahtal etmay suv berar. Butni sindirmoq juda oson erur, nafs sinar oson degan nodon erur. Nafs aksin izlasang o'g'lon agar, 7 qat do'zax berar bundan xabar. Har dami aldoq uning har makridan cho'kdi 100 fir'avnu fir'avn ahli ham. Sen Musoyu Rabbiga qochgin ovun, to'kmagil fir'avndan iymon suvin. Tut Ahad Ahmad qo'lin bo'l unga xos, toki tan bu jahlidan bo'lgin xalos.